Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga farzandini sutdan chiqarayotgan onalar uchun sut qaytaruvchi dorilar xususida bir nechta ma'lumotlarni berib o'taman. Demak, boshladik. Onalar farzandlarini turli sabablarga ko'ra barvaqt sutdan chiqarishganda sut ajratish bilan bog'liq muammoga duch kelishadi. Bunda bola ko'krakdan ajratiladi, lekin onada sut kelishi davom etadi va sut ko'krakda dimlanib turli muammolar keltirib chiqaradi. Bunday vaqtda sut qaytaruvchi vositalar tavsiya qilinadi, ya'ni bular Kabergalin, Abinex, Dastinex, qo'llash usuli va dozalari. Tug'ruqdan keyin laktatsiyani bartaraf qilish uchun birinchi kuni 1 mg'dan 2 tabletka dozada bir marta buyuriladi. Demak, aniqlangan laktatsiyani susaytirish uchun 2 kun davomida 0,25 mg'dan 1 yoki 2 tabletkadan sutkada 2 marta buyuriladi. Umumiy doza 1 mg'ga teng. Ovqat vaqtida ichiladi, demak ushbu dorilarni. O'ylamanki, ushbu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling, hamda like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.